Yevropa va Osiyo qit'asida joylashgan mamlakatlarning o'zaro aloqasida ko'prik vazifasini o'tagan Pop tumanida qadimdan savdo-sotiq madaniyati rivojlanib, karvon saroy va ravotlar qurilgan. Bugun esa ularning o'rnini qaysidir ma'noda yurtning tashrif qog'oziga aylanayotgan mehmonxonalar egallayapti. Turizm rivoji va sayyohlar oqimining ko'payishida asosiy omil hisoblangan ushbu tarmoq jahon standartlariga javob beruvchi yangi mehmonxonalar sifatida namoyon bo'lmoqda. Pop tumanining Pop City darvozasi yonida qad rostlagan Ipak yo'li hostel turizm mehmonxonasi ham yurtimizga tashrif buyurgan sayyohlar va respublikamiz aholisiga sifatli xizmat ko'rsatishni maqsad qilgan. Mehmonxona maydoni atrofida yana mijoz va aholi uchun qulaylik yaratish maqsadida mebellar olami, restoran, zamonaviy talablarga mos sauna, avtomoyka, maishiy texnikalar uchun savdo binosi, market va uy uchun jihozlar, qurilish mollarini ham xarid qilish imkoniyatingiz mavjud. Ushbu xaridlarni nafaqat naqd to'lov, balki kredit asosida ham shartnoma bilan xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlari 99 kodi bilan 491 58 38. Ipak yo'li hostel turizm mehmonxonasi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling va ming marta eshitgandan ko'ra bir marta kelib xizmatlardan foydalaning. Ipak yo'li hostel turizm mehmonxonasi.